Prezidentga yana suiqasd uyushtirildi. Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Trampning golf klubi yonida otishma yuz berdi. Donald Trampning saylov oldi shtabi unga yaqin yerda otishma bo'lganini aytdi. Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod xavfsiz joyda, boshqa tafsilotlar keltirilmagan. Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Trampga yaqin masofada otishma yuz bergan. Bu haqda saylov oldi shtabi 15-sentyabr yakshanba kuni ijtimoiy tarmoqdagi akkauntida yozgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti xavfsiz joyda ekani xabar qilinmoqda. Voqea joyiga boshqa tafsilotlar keltirilmagan. Shu bilan birgalikda Trampning o'g'li kichik Donald Tramp o'zining X akkauntida voqea sodir bo'lgan joy yaqindagi butalar orasidan AK-47 avtomati topilganini da'vo qilmoqda. Gumonlanuvchi qo'lga olingani xabar berilmoqda deb qo'shimcha qildi kichik Donald Tramp. New York Post gazetasining xavfsizlik manbalariga tayanib qo'shimcha o'q faqat AQSh maxfiy xizmati agenti tomonidan otilgan. Gumonlanuvchi qo'lga olingan, biroq uning bunday qilishiga nima sabab ekani haqida hech narsa ma'lum emas. Reuters agentligi ikki manbaga tayanib xabar berishcha, Palm Beach'dagi Trampga tegishli golf maydonchasi yaqinida bir necha marta o'q uzilgan. Bundan oldin New York Post ikki kishi sobiq prezidentga qaratilmagan otishma boshlagani haqida xabar bergan edi.